O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 172-sonli qarori bilan tasdiqlangan yo'l harakati qoidalariga ko'ra, piyodalar o'tish joyida va ulargacha bo'lgan 10 metr masofada haydovchilar transport vositasini to'xtatishi taqiqlanadi. Piyodalar o'tish joyida to'xtagan transport vositasi o'z-o'zidan ma'lum o'tish joyidan o'tayotgan piyodalarga xalaqit beradi. Piyodalar o'tish joyidan 10 metr oldingi masofada to'xtagan transport vositasi o'tish joyiga qadam bosgan piyodani harakatlanib kelayotgan haydovchiga ko'rinishini cheklaydi. Vazirlar Mahkamasining 370-sonli qarori bilan tasdiqlangan yo'l harakati qoidalariga ko'ra, piyodalar o'tish joyidan oldin 5 metr masofada haydovchilar transport vositasini to'xtatishi taqiqlangan. Ushbu tartib 172-sonli qaror bilan o'zgartirildi va piyodalar o'tish joyidan oldin 10 metr masofada haydovchilar transport vositasini to'xtatishi taqiqlandi. Mazkur tartib 2022 yil 1 maydan boshlab kuchga kiradi. Barcha haydovchilardan belgilangan qoidalarga, to'xtash va to'xtab turish qoidalariga rioya qilishlarini so'rab qolamiz.